Bekzattori'nin ikinci sudu, yani apellyatsiya sudu belgilandi Samarqandda o'tkazilishi. Lekin u Samarqandning sudyalari, hozir bilishimcha, Surxondaryoga borib sud qilishadi. O'zi bunaqa amaliyot bormi? O'zi nimaga bunaqa tanlanadi? Endi kamdan-kam holatda bo'ladi bunaqa amaliyot. Lekin aynan bu ish doirasida bo'ladigan bo'lsa, xolislikni ta'minlash shu Surxondaryoning amaldorlarini ta'sir o'tkazmasin degan maqsadda ham bu advokat tomonidan iltimosnoma kiritildi. Boshqa hududda ko'rish bo'yicha ishchi. Ya'ni Samarqand viloyati belgilandi deb e'lon qilishdi. Biz ham o'yladik, jamoatchilik orasida shu bilan gap so'zlar ham sal bosiladi, nimagaki boshqa hudud ko'ryapti, xolisroq bo'ladi degan fikr bor edi, lekin kutilmaganda Samarqandning sudyalari borib o'sha Termizda, Surxondaryoda ko'radi degan xabar chiqdi. Shundan keyin juda ham notabiiy bo'lib qoldi bu. Aynan sud mana shu yerda odamlarda ishonchni nima deydi, yana ham so'ndirmaslik nuqtai nazaridan buni Samarqand o'zida hududida ko'rgan ma'qul bo'lar edi. Lekin juda ham g'alati ish qilishdi, o'sha yoqqa Termizga boradi deb. Qonunchilikda taqiqlanmagan, to'g'ri, lekin umuman vaziyatni hisobga olish kerakda. Bu yana ham shu nima deydi, ishni noxolis olib boryapti degan gap-so'zlar tarqashiga, shubhani kuchayishiga xizmat qilishi mumkin. Shuni nazarda tutish kerak edi. Ayni mana shu holat sodir bo'lgandan keyin sudni xolisligiga qanchalik baho beradi? Men misol uchun qaroriga. Yo'q. Men to'g'risini aytsam, oxirgi vaqtlarda sudlardagi xolislik, o'sha shaffoflik masalasi bo'yicha o'zim ko'rib yurgan ishlar bor, qilayotgan. Mani o'zimda ishonch so'nib boryapti, to'g'risi. Men o'zim mani fuqaro sifatida ham bildirishga haqqim bor. Men o'zim so'nib boryotganini ko'ryapman, to'g'risi. Ularni tilimizda adolat, dilimizda haqiqat bo'ladi. Har bir sudga kelgan odam adolatga ishonadi deb 2-3 yil oldin xalqimizga qilgan murojaatlar shunchaki qog'ozda qolib ketyapti deb o'ylayman. Bu mening fikrim. Avvalo aytayotgan gap qilayotgan ish bilan to'g'ri kelishi kerak. To'g'ri kelmasa, uni bo'shatib qo'yish kerak. To'g'ri keladigan eplaydiganiga berish kerak, to'g'risida. Ertaga buni javobgarligi bor. Bu hayotda hammani aldab-aldab yurgan bilan baribir buni javobidan qutulib bo'lmaydi. Hozirgi ko'p islohotlarga xalaqit berayotgan odamlarda shu norozilik uyg'onishiga ham bir qismi mana shunaqa holatlar sabab. Shuning uchun sud avvalo haqiqatda mustaqil, shaffof bo'lsa, shunga mos ish qilish kerak. Hozirgi bo'lgan holatlar ular mustaqil emas degan fikrni yana ham uyg'onishiga sabab bo'lyapti. Chunki buni bemalol hududda Samarqand o'zida ko'rsa bo'lardi. U nima asos bo'ldi, biz tushunmayapmiz, to'g'risi. Bir favqulodda nimadir asos. Bunga hali izoh berishmadi. İzoh berishmadi. O'zgarishi mumkin. Berganda ham izoh bilan, lekin nima deydi? Qonun asos qilib keltiradi, to'g'rimi? Masala mohiyati o'zgarib qolmaydi, shuning uchun men shaxsan aytayapman-ku, ishonchim kamayib boryapti borgan sari. Shu yo'lda bular mustahkam ketishyapti. O'zini hurmat qilgan, o'zini mustaqilligi uchun haqiqatdan intiladigan bo'lsa, bunaqa harakatlar qilmaydi. Keyin har bitta gapni sizga xalaqit beryapti, mustaqilligimizga ta'sir qilyapti deb jamoatchilikka ag'darish noto'g'ri. Jamoatchilikdan emas, o'zini tizimidan izlash kerak kamchiligini. To'g'risi, o'zing tizimingda boshqa organlar bilan hamkorlikda o'zing qanchalik mustaqilsan. Biz jamoatchilik shuni talab qilyapti. Agarki jamoatchilikni fikridan qo'rqib, tanqididan qo'rqib, fikri o'zgarib qolaveradigan sud bo'lsa, unaqa sud kerak ham. Nima keragi bor? Qo'shimcha sud ochaylik, yana bo'lmasa. To'g'risida, shuning uchun bunaqa aytilayotgan ularda da'volari, iddaolari juda ham asossiz deb o'ylayman. Va atayin ana o'zi tizimdagi kamchiliklarga yopishmasdan jamoatchilik zaif bo'lgan qatlamga hamma ana aybni og'darib qo'yib chiqib ketish yo'lidagi manevrda bu. Shuning uchun men ilgari ham aytganman, hozir ham aytaman va fuqarolar kelib bizlarga ham nima deb shikoyat qiladiki, qabul qilib ularni joylarda gaplashib bergan va'dasi umuman boshqacha, amalda ko'rayotgan ishi boshqacha bo'lib yotibdi. Shuning uchun bir-biriga telba teskari. Eng yomoni qabul ham qilmay qo'ygan olisda fuqarolarni. Biz necha bor hatto yalpimalisda ham ko'tardik, nimaga qabul qilmayapsiz? Bahona pandemiya. Bahona pandemiya. Hamma qabul qilyapti, lekin bular pandemiya bahona. Bu nima deydi? Bu shunchaki odamlarni qabul qilishga, ular eshitishga xohish yo'qligidan dalolat. Bu bahona qolgan hamma narsa. Chunki qabul qilaman degan toifa bo'lsa, shundoq ham qabul qilib yotibdi odamlar shu ishlayman degan. Lekin oliy rahbariyatimiz biz pozitsiyasini ko'ryapmiz. Mening fikrim, ular har qanday yo'l bilan bo'lsa ham, har narsani bahona qilib odamlardan ko'proq uzoqlashsak degan maqsadda ishlayapti, menimcha.
baribiri bu ishlar keyinchalik kelajakda rivojlanishda juda salbiy ta'sir anaqa qoldiradi, ta'sir ta'sirot ko'rsatadi. Shuning uchun jamoatchilikda ishonchini yo'qotishdan ko'ra yomon baho yo'q. Davlatimiz rahbari aytayapti, xalq bahoni xalq beradi deb. Bahoni xalq beradi deb. Demak, xalq bahoni beryapti-da? Xalq baho beradi. Shu eng katta baho beruvchi shu xalq o'zi aslida. Shuning uchun ularni baho berishga haqqi yo'q deb ba'zi paytlarda yozishadi. Yo'q, daxlsizlikni to'g'ri ma'noda ishlatish kerak-da, to'g'risi. U daxlsizlik deputatda ham bor aslida, lekin deputat kimdir fikr aytgani, tanqid qilgani uchun sana bunga haqqing yo'q deb javobgar qilaman, boshqa qilaman deb pozitsiya ko'rsatayotgani yo'q. Mana masalan, sudyalar oliy kengashi yaqinda mana ham o'zim ustimdan etika komissiyasiga yozgan. Nima uchunki 9 marta ularni nomard deganim uchun. Xo'p, nomard nomard deydi-da. Men uni haqorat so'kmadim, boshqa qilmadim. Shunga tegib qoptida ustimdan yozdi. Mani yozsa yozavermaydi, men 10 marta kerak bo'lsa shu gapni aytaman. Nomard nomard deyman. U so'zni ishlatishga menga hech kim taqiqlamagan. Bu baho xalqni bir vakili sifatida meni berayotgan bahoyim shu. Endi uni qanday qabul qiladi, o'zlari biladi. Suddagi o'zgarishlar va islohotlarni kutyapsizmi? Bo'lishi mumkinmi? Yo, bo'lishi kerak deb hisoblaysizmi? Albatta bo'lishi kerak. Agar mana shu mamlakatda biz kelajak rivojlanishini xohlasak, kelajak haqiqatda porloq bo'lishini xohlasak, sudda o'zgarish bo'lishi shart. Agar sudda o'zgarish bo'lmasa, hammasi chunki shunchaki qog'ozdagi gap bo'ladi, odamlarning roziligi bo'lmaydi. Ya'ni eng oxirgi instansiya bu sud bo'lsa, sud adolatni ta'minlab berishi shart. Agar sud ta'minlab xolislik, adolatni to'liq ta'minlab berganida, odamlarda bunchalik boshqa idoralardan norozilik bunchalik oshmas edi. Ya'ni sud joyiga qo'yib berardi. O'zi davlat kuchli, fuqaro zaif. Lekin sud o'sha davlat bilan fuqaroning o'rtasida bu vositachi, ya'ni u adolatni ta'minlab berish kerak. Agarki sudda o'zida adolat yo'q deb odamlar unga ishonmasa, dardini kimga borib aytadi? Haq yozish kerak. Mana uchta hokimiyatni bo'linishidan maqsad ham o'zi shu, qonun chiqarish, ijro etuvchi sud. Sud mana shu davlatda, davlatdan yoki qaysidir organlardan fuqarolarni himoya qilish kerak. Ya'ni organlarni fuqarolardan himoya qilish kerak emas. Pozitsiyani tanlashda birinchi navbatda fuqaro manfaatidan kelib chiqish kerak. Lekin hozir bo'layotgan ishlarni ko'rsangiz, kulgisi keladi ba'zi. Orasida yo'q emas, bor adolatli sudlar ham, lekin g'alati yana shunaqa gap yuradiki, mana shu o'zi mustaqil ravishda vijdonan yondoshib, tepadan har xil bo'ladigan topshiriqlarga qaramasdan o'zi mustaqil qaror qabul qiladigan sudyalarni nejelatelniy sudyalar ro'yxat qilib qo'yganmiz. Keyingi sirokka o'tkazmayman boshqa degan tasdiqlar. Bunaqa gaplar ham yuribdi. Menda endi hozir buni falonchi qilyapti desam noto'g'ri, lekin achinarli, lekin bu xalq ichida yurgan gapni aytib qo'yaveringda mana. Sudlarni o'zining ichida ham shu gap bor. Men ko'rib gaplashib yuraman-ku. Ya'niki bu osmondan tushayotgan narsalar emas bu. Shunchaki bor. Buni tan olmaydi, lekin shu nima deydi, qotib turaveradi. Yo'q, bizda yo'q. Lekin xalq bahoni berib bo'lyapti. Xalqni bahosidan ko'ra, xalq ishonchini so'ndirishdan ko'ra yomon ko'rsatkich, yomon ish bo'lmasa kerak. Meni fikrim shu. Shuning uchun bular o'zgarishi kerak. Mana shu mamlakatning kelajagini o'ylasa, birinchi navbatda shu o'zgarishi kerak. Bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi.